Dada bechara yangi yil kirishidan bir oy oldin 1-dekabrdan boshlab o'g'liga she'r o'rgatishni boshlaydi. Ertaga qor bobo kelsa sharmanda qilib qo'ymasin deb bunga she'r o'rgatadi. U bilan repetitsiya qiladi, mashq qiladi buni. Keyin yangi yilga bir 4-5 kun qolgandan keyin do'konlarga chiqib unga sovg'a qidirishni boshlaydi. Oddiy sovg'a bo'lmaydi, u qor boboga yozgan xati bor, o'sha xat bo'yicha do'konlardan qidirib topadida narxini eshitib, keyin orizorga tushib ketadi shu xuddi shu sovg'ani qidirib. Keyin orizordan qidiradi, bir amallab topadi. Keyin to'palon hamma yo'q, mashina bir amallab to'xtatib, taksiga o'tirib uyga keladi. Hamma yo'q loy. Sovg'ani uyda qoldiradi, uyda o'tirish yo'q. Yana chiqib qorbobo izlab ketadi. Hurmatli bolajonlar, agar kimda-kim qorbobo shimoliy qutbda turadi deb o'ylasa, yanglishasiz. Qorbobo shimoliy vokzalda turadi. Keyin ketadi dada bechara qorboboni qidirib. Chiroylisi qimmat, arzoni xunuk. Chiroyli, arzoni mast. Bittasini tanlab olib kelasiz uyga. Qorboboga sovg'ani berasiz. Bolangiz qorboboga aytasiz, "Bolamdan she'r so'ra" deysiz. Keyin bolangizga aytasiz, "Sheringni ayt" deysiz. She'rni aytadi, qorbobo sovg'ani beradi. Bolangiz xursand, sovg'ani oladi. Qorboboga rahmat. Dadagachi. Dada ham bor. Dada ham ozgina harakat qilgan. Qish fasli o'zi menga yoqmaydi umuman. Sovuq juda ham, qalin ko'p kiyinib yurish kerak. Shunaqa desam bitta og'ayim nima deydi? Nimaga senga qish yoqmaydi? Mazaku. Qorbo'ron o'ynaysan, yaxmalak uchasan, qorbobo yasaysan. To'g'ri, Toshkentda qor zo'r yog'adi. Balki shularning hammasi bordir, lekin men asli Buxoroliman. Buxoroda shunaqa qor yog'adiki, biz bolaligimizda loyboron o'ynardik. Loymalak uchardik. Loybobo yasirdik. Uyimizga mehmon bo'lib loy qis kelgan.